Qisqasini aytganda hozir tushuntirib o'tirishga vaqt yetmaydi. Umuman agar soqqa qilishni xohlasang, mana shu video ostida qoldirilgan referral silka orqali Bitget birjasidan ro'yxatdan o'tasan. Bu uchun senga $3 mukofot beriladi va ana undan so'ng agar sen launch poolga qatnasang, buni evasiga senga yana 30 tacha BGB tangasi beriladi va undan tashqari sen o'sha launch poolga qatnashganing uchun ham qo'shimcha mukofotlar bo'ladi. Qolganini keyin tushuntiraman. Hozir shoshilib qol. Hammaga salom alaykum. Sizlar bilan yana men Nozmizovich va kanalimizga xush kelibsiz. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'libdi va bu vaqt mobaynida ancha ishlar sodir bo'lgan ekan. Masalan, FTX birjasiga bog'liq qanaqadir hujumlar yoki Solana bilan bog'liq muammolar. Umuman aytganda, bularni qayta ko'rib chiqib aytib o'tirishni hojati yo'q. Bizni vazifa har bir holatdan unumli foydalanish va shu uchun bu foydali maslahatlar evasiga sizdan bitta like, izoh hamda yaxshigina aktivni so'rab qolgan bo'lar edik. Demak, boshladik. Ko'pchilik obunachilari menga e'tiroz bilan murojaat qilishmoqda. Ya'ni ular Binance kabi birjalarda ro'yxatdan o'ta olmayotganliklari, surat olish jarayonida uzilishlar va xatoliklar ro'y berayotgani bilan murojaat qilishgan edi. To'g'ri, O'zbekistonda bir nechta birjalar bloklangandan so'ng, masalan, o'sha kompyuterda kirganingizda ham sayt umuman ishlamaydi yoki telefon ilovalarida ham xuddi shunga o'xshash holatlar. Shu uchun bugun men sizga bunga alternativa sifatida boshqa bir birjani maslahat bermoqchiman. Bu esa Bitget. Nima uchun? Birinchidan u boshqa birjalar kabi juda ham qulay, ishlash uchun oddiy va tushunarli qilib yaratilgan. Ikkinchidan esa registratsiyadan o'tish jarayoni juda ham oddiy. O'sha Binance kabi bosh og'riq, vaqt va yana ortiqcha muammolarni yaratib bermaydi. Shaxsan meni o'zim yaqinda registratsiyadan o'tgan bo'lsam-da, bo'lyog'i 2-3 daqiqada hammasi muvaffaqiyatli yakunlandi. Bunga qo'shimcha qilib menga yana $3 mukofot berishdi. To'g'ri, bu katta pul emas, lekin shuni ham boshqa birjalar qilmayapti-ku. Va uchinchidan esa, agar siz o'sha KYC shaxsni tasdiqlovchi bo'limidan o'tmoqchi bo'lmasangiz, siz bemalol savdo qilish huquqiga egasiz. Kerak bo'lsa 20 tacha Bitcoin miqdorida pulni chiqarib olishingiz mumkin. Ana endi savol, men o'sha KYC dan o'tib turib 20 tacha Bitcoinim yo'q-ku, to'g'rimi? Shu uchun agar farqi bo'lmasa buni qilishni hojati yo'q. Shu uchun bloklar bilan bog'liq muammolardan ozod bo'lishni xohlasangiz, shu video ostida maxsus silka qoldiraman va aynan shu referral silka orqali o'tgan birinchi 10 ta insonning ichidan birini randomdan tanlab olib, uning o'sha Bitget adresiga maxsus mukofot, ya'ni pul mukofotini o'zim yuboraman. Shu uchun hoziroq videoni pauzaga qo'yib, ro'yxatdan o'tishni boshlang. Ana undan so'ng videoni davom ettirasiz. Agar ilovalarni yuklab olmoqchi bo'lsangiz ham, bu uchun alohida maxsus silkalar qoldiriladi. Yana bir yaxshi yangilik, hozirda Bitget birjasida aksiya boshlangan. Launch pool va staking nimaligini ko'pchiligimiz bilsa kerak. Bitget birjasida ham launch pullar bo'lib, ularning tangasining nomi BGB deb ataladi va aynan shu tangalar orqali siz launch pulda qatnasha olasiz. Ya'ni o'sha BGB tangangizni stakingga qo'yish orqali siz o'sha qo'yilgan tangadan har kun kam-kam daromad olib turasiz. Va yana bir yoqimli tomoni shundaki, launch pulda qatnashganingiz uchun alohida 30 ta BGB tangasi beriladi. Ko'ryapsizmi, ikki tomonlama siz foyda qilsangiz bo'ladi. Sharti esa juda ham oddiy, ya'ni siz o'sha pastda ko'rsatilgan referral silka orqali ro'yxatdan o'tasiz, buni oqibatida sizga sразу $3 mukofot beriladi. Ana undan so'ng siz o'z shotingizni BGB tangasiga to'ldirib, launch poolga qatnashasiz. Bu sizga doimiy daromad olib keladi. Bunga qo'shimcha qilib, sizga yana 30 ta BGB tangasi beriladi. Bu taxminan $5-4 bo'ladi. Ya'ni shunchaki launch poolga qatnashganingiz uchun ustidan yana sizga 30 ta BGB tangasi berilar ekan. To'g'risi, o'zimning ham qatnashgim kelyapti. Balkim 2-3 ta profildan qo'shilsam ekan, ha? Xotin, telefoningni olib kel. Yaxshi yangiliklar ketidan yana bir yaxshi yangilik. Ikkita Bitcoin abonentlari O'zbekistonning litsenziyasini qo'lga kiritdi. Bu litsenziya O'zbekistonning istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan quyidagi CryptoTradeNet va CryptoMarket abonentlariga berilgan. Ikkala firma ham kriptoaktivlar aylanmasi sohasida xizmat ko'rsatuvchi provider reyestriga kiritilgan. Batafsil video ostidagi silka orqali o'tib o'qishingiz mumkin.
Aytishlaricha bu SNG va O'rta Osiyo davlatlaridagi eng birinchi kripto do'konlar bo'ladi. Eslatib o'tamiz, avgust oyida O'zbekiston regulyatori litsenziyasiz kriptovalyuta birjalari va obmenniklariga O'zbekiston hududida faoliyat olib borishiga taqiq qo'ygandi. Agar ular O'zbekistonda faoliyat yuritish niyatlari bo'lsa, bemalol davlat talab qiladigan xizmat ko'rsatuvchi provider sifatida ro'yxatdan o'tishlari zarur bo'ladi. Meta asoschisi Mark Zuckerbergning ishlari jar yoqasiga turganiga qaramay, meta olamda sizning xayolingizga kelmagan ishlar bo'lishi kutilmoqda. Masalan, Ukraina meta olamda nikohdan o'tish imkonini o'rganmoqda. Ukrainaning raqamli transformatsiya vaziri Mikhail Fyodorov Kiyev xalqaro iqtisodiy forumida aytganiga ko'ra, ular haqiqatan ham meta olamda nikohlar tuzish va ajralishlarni tez jarayondan o'tkazmoqda va bu bilan Ukraina mamlakati davlat xizmatlari bo'yicha bitta klik bilan amalga oshiriladigan dunyodagi eng qulay va innovatsion mamlakatga aylantirish vazifamiz bor deb qo'shimcha qildi. Qiziq, meta olamda ular nikohdan o'tishadimi yoki ajralishadimi? Bu kimayli, meni boshqa narsa qiziqtirmoqda. Ular meta olamda agar xiyonat qilishsa, bu xiyonatga kiradimi yoki yo'q? Umuman, meta olam bilan bog'liq aynan shunaqa holatlar, ya'ni nikoh bilan bog'liq holatlar bizda O'zbekistonda tatbiq qilinsa, bu bizga ijobiy ta'sir qiladimi yoki salbiy ta'sir qiladimi? Fikringizni izohlarda kutib qolaman. Bugungi tayyorlagan videomiz aynan shulardan iborat edi. Agar BitGet bilan bog'liq savollaringiz bo'lsa, video ostida izohda qoldiring va biz hammaga javob berishga harakat qilamiz. Undan tashqari, agar boshqa qiziq ma'lumotlardan xabardor bo'lishni istasangiz, bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Tez orada ko'rishguncha, xayr do'stlar.